Bolaligimda qorong'ulikdan qo'rqardim. Sizga kulgili bo'lishi mumkin. Hattoki hojatga chiqishda ota-onamni uyg'otardim. Bu narsadan charchashni boshladim. Otam kuchli inson edi. Otamga aytdim, "Dada, men ham sizdek kuchli bo'lishni xohlayman." Dadam nima qildi bilasizmi? Yerto'lamiz bor edi, eshigi tepaga qarab ochiladigan. Hayotimda u eshikni ko'tarib bilmaganman, kuchim yetmagan. O'sha yerga qarab sudrashni boshladi. Nima qilishni bilmadim, panika. Otam meni kuch bilan yerto'laga tiqdi va ustimdan eshikni yopayotganda aytdi: "Qorong'ulikdan qo'rqsang, chiqasan bacham." Eshikni ustimdan yopdi. Shunaqa qop-qorong'i, hayotimdagi eng qorong'i joy. Vahima bosyapti, jin ajinalar xuddi meni bo'g'ayotganday. Necha daqiqa qolganini bilmayman, lekin tushundim, otam eshikni ochmaydi. O'zim ochishim kerak. Itarib eshikni ochishni boshladim. Qanaqadir kuch keldi, eshikni ochsam, otam qarshimda turibdi, aytdi: "Shu yerdan chiqdingmi qorong'idan qo'rqib, hayotdagi muammolarni ham xuddi shunday yechasan." Men o'sha vaqt dadamdan achchig'im keldi, xuddi u menga nohaqlik qilayotganday g'azab bilan qarardim. Aytar so'zim yo'q edi. Lekin hozir otamga aytadigan so'zim bor. Dada, sizga rahmat. Xuddi shunday hayotda Alloh ham bizga qiyinchilik beradi, sinov beradi. Biz aytishimiz mumkin, bu qiyinchiliklar men uchun qiyin. Insonga ko'tarib bilmaydigan qiyinchilikni Xudo bermaydi. Alloh bermaydi bu narsani. Har bir berilayotgan sinov bizani kuchli qilish uchun. Hech qachon muammodan erkak kishi qochmaslik kerak. Muammoga qarshi bo'lish kerak. Muammo bilan qachon yuzma-yuz kelasiz, o'sha vaqt asl kuchingizni ko'rasiz.